Olomay zotli mol sotiladi mana kreditga. Kredit demaydi, variant savdo, variant. Variant Ha. savdoga. Yaxshi bo'ladimi? Boshqa odamga bermayman o'shanda. Va kredit bilan bir yilga olmasam qo'yib sot. 0%dan boshlandi mollar bilan. Boshlang'ich to'lovi ham yo'q. Boshlang'ich to'lovi yo'q mana. Sotamiz, ketamiz. Oyoq qo'li sog', hech qanaqa hujjat kerak emas, pasportlar kerak emas. Hech qanaqa yangi xolos mana. Ha. Bir og'zini o'zi kesmaydi, joni. Ya Biz uchdan cheveramiz. Ya biz Qoch. Ati, ati. Kredit demaydi, Kredit, variant nol savdo, foizga variant mana. savdo deydi. Sotsam bo'ldi, moldan zerikdi. Mol bo'lmayman. Zot olabay ekan. Kredit o bankda bo'ladi. Variant savdo mana. Bo'lib bo'lib to'laydi. Bilan tushadi endi yo bittada Ne berishgan. hisob yaxshi tushunmayman. O'sha cherik so'radi tanib. Yarmiga olib beraveradi. Bir so'm bir yil. Berishyapti. 33 million berishyapti. Savdo bo'lyapti. 33 million so'm. Akalar, variant savdo. Bir yildan keyin beraveradi deyapti 33 million so'mga. Ko'ringlarchi. Andijon viloyati Baliqchi chorva bozori akalar. Turaver. Ha berim. Bir yilda bir so'm bergan, 30 ga bersam. Ammo aytdim, o'zimdan chiqdi o'sha bali bor deganda tamom. To'g'rimi? Erkak kishi bitta gapi. Endi yo'q. O'tdimi? Shabanab ketib qoldimi? Ketdi u gapga. Hurmatli aka ukalar, 57 ming so'mdan taroziga 10 kilo skitkasi bor deyapti akalarimiz. 10 kilo skitkasi bor. 57 ming so'mdan taroziga. Xo'p, hurmatli Vodiy mol savdo kanali obunachilari, bugun Andijon viloyati Baliqchi tumanidan aka ukalar ko'zatchi shvedlarimizni Akalar, 1 2 3 ko'rib qo'yinglar. Ma'lumotlarni berasizmi? Qo'llarimizga. Aka shved yemoq ichmog'i bir hafta sinab olish. Yem ichmoqlariga bir hafta sinovlari bor ekan, aka ukalar. Narxlar aka 28 million kam bor, 26 million kam bor, aka 25 million kami bor. 28, 26, 25 vodiy bo'ylab dastavka xizmatlari bor. Akalar so'rab oladigan joy. Telefon raqamlarini qoldirib qo'yamiz aka. 93lik 747 1137. Akalar telefon nomerlariga aloqaga chiqib bemalol bozorni qilib savdo qilsanglar bo'ladi. Данный время hayvonlarimiz Andijon viloyati Baliqchi mol bozorida. Ko'ringlar akalar oyoqlarini, istaganlarini. Yeb ichishlari javob, to'rt muchasi sog', sog'lik salomatliklari joyida bo'lgan Andijon viloyati Baliqchi tumani chorva bozorida turibdi akalar. Данный время aka ma'lumotlarda. 1,5 yashar atrofi. Yashirdan chiqdi. Yashurdan chiqibdi akalar. Saminglanisi. Besa narigani 420 kilo keladi. Buni bilmadi bu. Tortilmadi. 420. Bu ham mana shu aka 400 kilo, 400 kilo, 390 atrofi. Go'shtga so'raganlarga. Aka bitta telefon nomeri qoldirib beraylik obunachilarga. 93lik 93lik 551 551 78 97. 78 97. Qayerda mollari? Namangan Chortoq. Namangan Chortoq. Dastavka xizmatlari telefon qilganlarga aloqaga chiqib bemalol. Akalar Yeb ichishiga bir hafta kafolat. bir haftaga to'g'ri yeb ichishiga garantiya beryapti akamiz. Hurmatli aka ukalar 59 ming so'mdan taroziga ketdi. Hurmatli aka ukalar, kuzatishda davom etamiz. 692 kilo jigarlar.